after a truck bomb blew up in the northern town of Kamishli that lies close to the Turkish border. In Dunyo the north of the notinch. country, Har kuni Islamic State has qayerdadir claimed bir nima bo'lib responsibility for the turibdi-de. attack, which occurred in Yurtimizga a ko'z predominantly tegmasin. Kurdish area. Ilohim, Nearly tinchlik 200 other bo'lsin. people have reportedly been wounded. The suicide blast went off near Mani chali beray bek aka. Kelinglar. Oyijon, O'zbekiston bu mavzudan ijodiy ish berishdi. Nima qilsak bo'larkan? O'zingiz nima deb o'ylaysizlar? O'zbekiston bu Qoshi qora, ko'zi qora, munchoqdek. Qizlari bonu, yigiti degim. Qaynoqqina patidek, istarasi issiq. Abu Ali ibn Sino, Al-Xorazmiy, Beruniydek olam ilmiga asoschilarda. yasha qizim. Hammani o'zingizlar bilarkansizlar-ku. Mana shu bilganinglardan foydalanasizlar. Shu jajji bolajonlarim bilishadi-ya. Qoshi qora ko'zim munchog'im, qaynoqqina patirim qaymog'im, qizlari bonu yigiti begim, istarasi issiq o'zbegim. Olam ilmini tebratar, hayosi namuna bo'lar, salobati tinchlik ular. Shu o'zbegim, shu o'zbegim. Olam ilmini tebratar, hayosi namuna bo'lar, salobati tinchlik ular. Shu o'zbegim, shu o'zbegim. Qoshi qora ko'zim munchog'im, qaynoqqina patirim qaymog'im. Qoshi qora ko'zim munchog'im, qaynoqqina patirim qaymog'im. Qizlari bonu yigiti begim, istarasi issiq o'zbegim. Qizlari bonu yigiti begim, istarasi issiq o'zbegim. Tarobati yo'qdular, mehrda namuna bo'lar, barchaga bag'rini ochar. Shu o'zbegim, shu o'zbegim. Tarobati yo'qdular, mehrda namuna bo'lar, barchaga bag'rini ochar. Shu o'zbegim, shu o'zbegim. Qoshi qora ko'zim munchog'im, qaynoqqina patirim qaymog'im. Qoshi qora ko'zim munchog'im, qaynoqqina patirim qaymog'im. Qizlari bonu yigiti begim, istarasi issiq o'zbegim. Qizlari bonu yigiti begim, istarasi issiq o'zbegim. Qoshi qora ko'zim munchog'im, qaynoqqina patirim qaymog'im. Qoshi qora ko'zim munchog'im, qaynoqqina patirim qaymog'im. Qizlari bonu yigiti begim, istarasi issiq o'zbegim. Qizlari bonu yigiti begim, istarasi issiq o'zbegim.